Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, do'stlar, yaqinlarimiz. Shezob bek ukamiz bilan yangi bir narsa qildik, yangi she'r, xudo xolasa 2-3 kundan tez kunlara efirlara beradilar. Shunda eshitib, muhabarasizlar o'zlaringiz hozir sizlar uchun ozgirasi. Sinab ko'rgin sen do'stlaringni. Boshingga ish tushgan chog'ingda keyin ochgin sen ko'zlaringni, bittas ham qolmas yoningda. Eshigingni ochib kelsa ham kerak bo'lib qolganda yordam, hech birisin topa olmaysan, bittas ham qolmas yoningda. Hech birisin topa olmaysan, bittas ham qolmas yoningda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammalaringizga katta rahmat.